Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, sizlar bilan men Streamiz bo'laman. Bu va nihoyat yangi videomizni boshlaymiz. Noodatiy boshlash va pak bilan boshlaymiz. Caped Legends 3-mavsum keldi va yaxshi o'yinchi menimcha. Biz 3-qism, 3 anaqa ham keldi, lekin men hozir birinchisidan boshlab ana aytyapman. Xullas, nima desa bo'ladi, bolalar, xullas men shunday shuni aytmoqchimanki, men bu videoni kech qolib ketdi, ovoz berish ancha anaqa bo'lib qoldi. Ana shuning uchun hozir akkaunt 116, hozir o'yinchilarni admin beramiz yo extra time ochib ko'ramiz. Yaxshi, hozircha zo'r dunyo o'yinchilar ham tushib ketgan yo'q bizga. Bu video ayniqsa W bo'ladi, xudo xohlasa. Hozir 3-hafta keldi, ertaga top duos keladi. Buni ham alohida ertaga zo'r video qilib chiqarishga harakat qilaman. Qani, endi videoga qarab ovoz berishni boshlasak ham bo'laveradi. Messini berib yuborsam, Endrik ketadi. Endrik, yangi Endrik bor. Mana, yana 16 000 ta topildi, ya'ni Jeyms bor 16 000 ta. Fez promessa, jurou lealdade, mas mostrou que só viveu de falsidade. Dei meu mundo, recebi veneno. Você foi golpe baixo, amor pequeno. Matadora, Bolalar, o'g'il kiruvchi вообще idi chiqadi, bolalar. Ya'ni chiqib bo'lgan, endi shunaqa qo'yamiz va nihoyat Kroos uchadiyu boshidanoq. Endi mana effektivistdan ochsak, 3000 ta ochsak, kim tushadi? Yo'q, hech kim tushmadi. Yana bitta, lekin anavi Caped Legendsni ochgan yaxshiroq. Yana Capeddan вратарь, yana bitta ochsak bo'ladi, lekin Legendsdan bo'laveradi. Yaxshi, ochganimiz yaxshi. Caped Legendsdan ochyapman. Kim? Yo'q, o'ng yurdi, u ham qaysidir bot вратарь. Bitta holda вообще Future Starsdan ochsak yaxshi, menimcha yuradi. Yo'q, yurmadi. Lakaku akakaka tushdi hozir. Yana yo'q, hozir yana to'plashim kerak ticha. Hozir bundan nechta bo'ldi ekan, shuni bilaylikchi. 40 ta, yana почти 100 taga yaqinlashib qolibdi hozir. Hop, 100 ta bo'lishiga 380 ta ekan. Bola, ana shu paytda men bekor anaqa qiluvdim ekan. Xullas, ana shu Nunu Mendeshni berib yuborgandim. Xullas, yangi Enrik, xullas, ana shularni yo'q qilganmanda. Hozir yana Nunu o'yin bor, boshqalar ham bor, lekin ular kerak hozir menga. Yana yangi o'yin tushirib olsam, hozir ochganimizda yaxshi bo'lardi. Akkauntga o'tib qarasak, 116 haliyam. O'yinchilar hozir juda past darajada. Yangilaymiz o'yinchilarni yaqinda. 117 bo'ldi. Ajoyib. Ajoyib va g'aroyib. Scholes, Palmer, Igor, Owen, Neymarchi. U 118 уже akkaunt. Yo'q. Qo'yish kerak ekan. Ha, mayli, 117 bo'ldi. Состав asosiysi. Yaxshi. Hozir boshqasiga o'tib ketyapman, bolalar. Kechirasizlar. Hozir ancha ajoyib ketyapti. Hozir ko'rgan bo'lsanglar, albatta like, kommentariy, ular hammasini bosib turinglar. Endi bombalashadi. Xudo xohlasa, akkaunt вообще kuchaytiramiz endi. Iyag'iga faqat kuchaytirish ketadi. Kroos tushirib oldik, ko'rdinglar. Bruno Gundoganni ketkazamiz. Xullas, ancha yangilab tashladim akkauntni ham. Kam video olyapman. Mana shu James topilishi hozircha muammoda, bolalar. Mana shu James topilsa bo'ldi ya, umuman muammo emas. Qiyin Jemsni topish ancha. Shunga qiynalib qolasizlar. U yurdi walkout 20mi? Italiya. Hujumchi Paris 113 Importistos tushdi, bolalar. Qatib qoldimi telefon? Ha, yana bir marta ochaman. Mana, qatgani yo'q ekan. 15 yurdi. Yana qaysidir kuchsiz futbolchi. Kuchsiz emas u. Bu yaxshi. Mana, yana to'plab keldim. Mana, yana ikki marotaba ochsak bo'ladi. Bugun juda ko'p ochamiz. Pak albatta va ko'p yurdi deb o'ylabman. Oz yuribdi. Shunaqa ko'pincha adashib ketib qolaman-da. Yomon, yomon. Mana, ikkinchi haftalikka o'tdik. Mana, ikkinchi haftalik Diego Maradona. Kamda o'ynar ekan. Ikkinchi pozitsiyasi shu Maradonani olish kerak. Bu oldingi boshqa kartalari ham juda ajoyib o'ynaydi. Hammaga xayr, bolalar, endi sog' va salomat bo'ling.